Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan doktor Jonzoqov. Bugun biz sizlar bilan eshitish pasayishini o'sha sabablari, uni oldini olish va maksimalni qo'ldan kelguncha o'sha o'zingiz mana shu eshitish pasayishini bilan bog'liq bo'lgan kasallikka duch kelmasligingiz uchun nima qilishingiz kerakligi haqida biroz bo'lsa-da ma'lumot berib o'tmoqchiman. Bu mavzuni nega tanladim? Chunki bugun qabulimga biroz og'irroq bemor keldi. Demak, quloq pardasi chap tomonlama quloq pardasi umuman yo'q. Epitimpanit, ikki tomon chap tomonlama surunkali laringitit bilan demak kasallangan shunaqangi diagnoz. Buni faqat shu lor shifokorlar bilganligi uchun aytib o'tyapman, bemalol o'sha Google'da poiskda demak aniqlab olishingiz mumkin, ya'ni terib olishingiz mumkin bo'ladi. Aynan mana shu bemor aytishi bo'yicha uni demak otasini avlodida yoki akasida ham mana shunaqangi o'zgarishlar, ya'ni eshitish pasayishi mavjud ekan. Faqat bir tomonlama eshitadi, ikkinchi tomon eshitishi juda ham sustlashgan. O'sha hattoki eshitayotgan paytida sog'lom tomonini tutib, nima deyapsiz deganday gapirib turadi. Va u o'ylayaptiki, meni ota-bobom o'zi demak, karlik bilan kasal bo'lgan va menda ham bunaqa narsa mavjud deb o'ylayapti. Aslini olganda bu qanchalar to'g'ri? Bunaqangi shablon qo'yish o'ziga o'zi tamg'a urish, meni bobom kar bo'lgan, men kar bo'laman, meni bolalarim ham kar bo'ladi degan narsani aytish bu qanchalar to'g'ri? Karlikda bir necha sabablari bor. Albatta, bu boshqa kasalliklar singari urug' ham suradi. Genetika nuqtai nazaridan ham bo'lishi mumkin. Ya'ni 40-50 yoshdan keyin hech narsa o'zidan o'zi eshitish pasayishi yuzaga kelishi mumkin. Biroq agarda sizni ota bobolaringizda yoki ona tomoningizda bunaqangi kasalliklar bo'lgan bo'lsa, bu degani siz ham aynan mana shu kasallik bilan kasallanasiz degan narsa emas. Chunki bu yerda individual organizmni holatiga ham qaraydi. U karlikka moyil bo'lishi mumkin, lekin o'zini o'sha baland tovushli joylardan asrab yursa, undan tashqari o'sha turli xil demak shamollashlarga olib keladigan narsalar ishlar qilmasa, albatta shu karlik unda yuzaga kelmasligi mumkin. Ya'ni kamroq shamollasa, kamroq gripp bo'lsa, kamroq o'sha yuqori nafas yo'llaridagi shamollashlar yuzaga kelsa, aynan mana shu shamollashlar ham genetikasida, urug'ida karligi bor bo'lgan odamlarni demak qulog'ida eshitishida pasayishi bo'lishini olib kelishi mumkin. Shuning uchun ham inson maksimal ravishda qo'ldan kelganicha albatta demak avvalo o'zini qo'ldan keladigan ishlarni bajarish kerak. Buyog'i natijasiga e'tibor yo'naltirishi kerak. Ya'ni aytmoqchimanki, siz kamroq gripp bo'lishingiz uchun qilish kerak bo'lgan ishlar tartibi bor. Buni bittasi demak to'g'ri dieta qilish, o'sha gazli ichimliklar, hozir mana afsuski juda ham ko'payib ketdi bu energetiklar, o'shalarni ko'p iste'mol qilish olib keladi grippga. Undan tashqari demak o'sha shirinliklar ko'p yeyish o'sha olib keladi. Mучной produkti deymiz, xamirli ovqatlar, o'sha ovqatlar ham demak mana shunaqangi holat bo'lishiga olib keladi va bu o'z navbatida organizmga yomon ta'sir qilib, uni o'sha tashqi muhitga bo'lgan reaksiyasini pasaytirib tashlaydi. Va o'z navbatida bemalol demak o'tkir jarayon surunkali o'tib ketishi mumkin. Ya'ni men o'sha yuqori nafas yo'llaridagi har qanday kasalliklar aytyapman. Bu xoh o'sha tomoq og'rig'i bo'lsin, xalq tilida endi gapiryapmiz, tonzillit bo'lsin, faringit bo'lsin, rinit bo'lsin yoki hokazo ishlar bo'lsin, bular hammasi demak
aynan mana shu ovqatlanish tartibini buzilishi. Keyingi masala, demak, shovqinli joylardan uzoqroqda yurish kerak. Ya'ni o'sha to'y ma'rakalarda, bundan tashqari mana bu bir xillar naushnikni, quloqchinlarni shuni taqishadiki, siz uni yonida turib, u eshitayotgan qo'shiqni eshitib o'tirasiz, nima bo'layotganligini, qanaqangi qo'shiq bo'layotganligini. Endi tasavvur qiling, uni quloqida nima yangrayapti. Yoki bir xillar mashinasida baland ovoz qo'yib oladi. U ham o'sha o'zini o'sha urug'ida avlodlarida karlik bo'lgan odamlar uchun qat'iy man etiladi. Umuman o'z inson uchun u narsa man etiladi, lekin mana shunaqangi holat bo'lgan odamlarda umuman man etiladi. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, o'zingizda o'sha yosh katta ota-bobolaringizda yoki ona avlodlarida karlik yuzaga kelgan bo'lsa, demak sizda ham katta ehtimol bilan bu narsa aynan mana shu yoshga kirib keladi. Yaqinda qabulimga bir otaxon keldi. Otaxonam aytayaptiki, bolam deyapti, bir tomonim umuman eshitmaydi, ikkinchi tomonim sal-pal eshitadi dedi. Uni demak quloqini tozalab berdim. Quloqini tozalagandan keyin uni eshitishi o'zini aytishi bo'yicha sal yaxshilandi. Ya'ni baribir qaytadi ma'noda ta'sir qilmay qo'ymaydi tozalash. Lekin u bo'g'ada ham xuddi shunday ko'p kasal bo'lgan, shunaqa bir ovqatlanish tartibini buzgan, duch kelgan narsani yeb ketavergan. Demak, ovqatlanish, noto'g'ri o'ziga qarash oqibatida albatta shu narsaga duch kelgan. Ya'ni endi u kishi 70 dan oshgan, qariyb 80 ga qarab ketyapti. Albatta, hozirgi vaqtga kelib balki unga bu narsa kerak emasdir, yoshlik paytidagidek. Lekin baribir inson o'sha umrini oxirigacha iloji boricha aktiv, birovga qaram bo'lmasdan o'zini hattoki orqasini artadigan darajada yashagani maqbul deb o'ylayman. Chunki o'sha bir necha yil mobaynida tez tibbiy yordamda ishlaganim oqibatida men turli xil kasallarni ko'rdim, og'ir kasallarni ko'rdim, juda og'ir kasallarni ko'rdim va shuni tushundimki, o'sha holatda bu kasallar bir necha yil mobaynida o'sha og'ir holatlarga kelganligini o'ziga bog'liq bo'lgan sabablari bor va o'ziga bog'liq bo'lmagan sababi bor va o'ziga bog'liq bo'lmagan sababdan ko'ra o'ziga bog'liq bo'lgan sababi juda ham ko'p. Ya'ni o'sha bir vaqtlar aroq ichgan, razgulniy obraz jizni deymiz, o'sha chapga o'nga borib yurgan, shunaqa qilib fahsh ishlar bilan shug'ullangan yoki yana shunga o'xshagan bir kerak bo'lmagan yomon zararli odatlarni amalga oshirgan. O'sha nos chekkan, sigaret chekkan, periodaniya deymiz, haddan ziyod ko'p ovqat yegan va bu ham albatta ta'sirini qiladi. Ya'ni xuddi bir ko'rmaganga o'xshab ovqatlanish ham bu ham albatta ta'sir qiladi. Ovqatni yutmasdan chaynash esdan chiqib ketadi gohida. Biz o'zbeklarda ayniqsa bu narsa juda ham keng tarqalgan. O'sha uylandimi, uylangandan keyin darhol semirish kerak. Uylangandan keyin semirib, o'zgarib, o'sha bir masalan uylanganiga 5-6 yil bo'lsa, bir semirib oladi, shu bilan bir xil umrining oxirigacha o'sha semizlikda ketadi. Mana shu narsani yo'qotish kerak, ya'ni maksimalni chiroyli, demak, umr ko'rish uchun ovqatlanish tartibini ham to'g'ri amalga oshirish kerak bo'ladi. Chunki o'sha kasallarni ahvolini men ko'rganimdan keyin tushundimki, demak, insonni o'ziga bog'liq bo'lgan joylari ham bor kasallikda. Va o'ziga bog'liq bo'lmagan joylari ham bor. Avariyalar bo'lishi mumkin, turli xil. Undan tashqari, demak, travmalar bo'lishi mumkin. Ko'cha-ko'yda urush janjal olib qolgan bo'lishi mumkin yoki boshiga nimadir tushib ketgan bo'lishi mumkin. Misol uchun shunaqangi o'ziga bog'liq bo'lmagan momentlar ham bor. Lekin unaqa holatlar juda kam. O'ziga bog'liq bo'lgan holatlardan ko'ra. Shuning uchun ham siz agarda demak shovqinli joylarda va shunaqangi demak ovqatlanishni to'g'ri amalga oshirsangiz, albatta sizda karlik qisman bo'lsa-da oldin olinadi, qisman bo'lsa-da yaxshilanadi, qisman bo'lsa-da demak siz
aktiv hayot amalga oshirishga harakat qilasiz. Ya'ni faqatgina boshidan o'tgan insongina biladi. O'sha buvam ham aytayaptiki, bolam, bu narsani faqat boshidan o'tgan odam biladi. Farzandlarim, o'sha nevaralarim, kelinlarim, buvam baribir eshitmaydi deb hattoki gapirmay ham qo'yadi gohida deydi. Va bu o'sha yosh katta odamga albatta yomon ta'sir qiladi. Siz ham ertaga shu yoshga kirganingizda albatta sizga ham yomon ta'sir qiladi. Shuning uchun ham men Lord sifatida mana shunaqangi tavsiyalarni bergan bo'lardim. Endi undan tashqari, demak, quloqni shaxsiy gigiyenasi mavjud. Quloqni gigiyenasi nimadan iborat bo'ladi? Bizda afsuski juda ham keng tarqalgan quloqni qichsa qanaqadir bir instrumentlar bilan tozalash. Kimdir kalit bilan tozalaydi, kimdir atvorka bilan tozalaydi. Kimdir demak gugurtni oladidagi unga paxtani aylantirib quloqni tozalaydi. Yana kimdir o'sha maxsus uxachiskalar bilan uxachiskalarni tozalaydi. Ya'ni buni to'g'ri amalga oshirish ham juda muhim. Va undan keyin o'sha noto'g'ri tozalash oqibatida paxta qolib ketadi gohida yoki bor kirdi ichkariga kirgizib tiqib tashlaydi. Aynan mana shu yerda demak uni shaxsiy gigiyenasi ham bor, quloq shaxsiy gigiyenasi. Buning uchun siz doimiy ravishda cho'milib turishingiz kerak. Ya'ni o'sha haftada minimum 2 marta yoki 1 marta cho'milib tursangiz, sizda bunaqangi holat duch kelmaydi. Uchramaydi deyarli. Agarda bir o'sha qanaqadir demak sistemni kasalingiz bo'lmasa, boshqa holatlarda umuman uchramaydi. Gigiyenani to'g'ri amalga oshirish bu juda ham muhim. Umuman kalit, atvorka, mix, shunga o'xshagan instrumentlarni umuman quloqqa yaqinlashtirmaslik kerak. Umuman. Chunki quloqni terisi bu juda nozik teri hisoblanadi. Salga qonaydi, salga shilinadi, salga ozga tegizdirsa o'zi u demak qizarib o'zini demak normal holatini yo'qotishni boshlaydi. Shuning uchun ham bu yerda juda nozik harakatlar amalga oshishi kerak. Shuning uchun ham professionalga murojaat qilsangiz, quloqni tozalayotganda lor vrachga maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki hozir har xil holatlar bo'lyapti, har xil holatlar ko'ryapman o'zim ham turli xil demak insonlar oldimga kelyapti, quloqim tozalab bering deyapti. Quloqini tozalagan paytimizda o'sha mix bilan tozalagan, quloqni yara qilib tashlagan, u yara demak oltin gurt bilan ikkalasi qo'shilgandagi qotib qolgan, uni olib, tortib, xulg'ulas shunaqa qilib bazur tozalab, chiroyli qilib beryapmiz-ku. Baribir aytmoqchimanki, shunaqangi holatga duch kelmasligingiz uchun ortiqcha lorga borib, o'sha xarajat qilib o'tirgandan ko'ra, mana shunaqangi ishlar bilan, ya'ni o'zingiz uyda yuvinib, chiroyli bo'lib yurganingiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Aynan mana shu haqida gapirib o'tmoqchi edim. Bugun biz, demak, quloqni eshitishni profilaktikasi, uni oldini olish haqida eshitish pasayishini oldini olish profilaktikasi haqida gapirib o'tdik va uni davolash. Uni davolash uchun u demak sizda qattiq quloqlik, ya'ni eshitish pasayishini qaysi tipida bo'layotganligini aniqlash kerak. Buni siz o'zingiz aniqlay olmaysiz, buni lor vrach aniqlab beradi. Lor vrachni oldiga borasiz, demak, u avval pardangizni ko'radi, undan keyin bizda demak mana bunaqangi tipdagi demak bizda instrumentimiz mavjud. Buni nomini kamerton deydi. Aynan mana shu kamerton bilan demak sinamalarimiz bor. Aynan mana shu sinamalar bilan demak biz aniqlab olamiz, taxmin qilamiz qaysi tipda ekanligini. Yanada aniqroq bo'lishi bu audiometriya degan demak tekshirish usulimiz bor. Aynan mana shu yerda aniqroqroq bo'ladi va o'shanga qarab demak davolash rejasi amalga oshiriladi. Davolashda e'tibor berish kerak bo'lgan joyi bu avvalo arterial gipertenziyani, ya'ni xalq tilida davleniyani ko'tarilmasligiga harakat qilish kerak. Chunki davleniya ko'tarilgan paytida aynan quloq yaxshi eshitmaydigan quloqda yanada
disfunksiya boshlanadi, yanada kuchayadi ishlanishlik. Mana shu narsa birgalikda o'sha terapevt vrach bilan birgalikda qilinsa, yanada maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuning uchun azizlar, sizlardan men iltimos qilib qolardim, yuqori ta'kidlab o'tgan tavsiyalarni amalga oshiring. O'zingizni, quloqingizni, demak, asrashga maksimal harakat qiling. Sizning sog'lig'ingiz siz uchun muhim ekanligini unutmang.